Ilohiy bandamiz bechoradirmiz, havoi nafs ila ovoradirmiz, erurmiz barcha isyonlarimizga iqror, musulmon o'g'li qilmas ishlarimiz bor. Bizacha o'zimizga ko'p baho berib qo'yishligimiz mumkin ekan. Ya o'zimizni taqvodor, o'zimizcha olim yoki jabr fazilatli inson deb qo'yish, lekin kechagi kunlarimizni esdan chiqarmaylik. Gunohlarimiz ichida musulmon o'g'li qilmas ishlarimiz ham bor edi. Zino qildik, aroqlarni ichdik, yoshga shunga o'xshagan gunohlarni qildik. Butun mahshar oldida xijolat bo'lmaymizmi? Ayridin qilayotgan ishlardan qochish kerak, hazar qilishlik kerak azizlar. Chunki biz musulmonmiz. Odamlar odamni o'ldirib bemalol yulg'arlari bor. Beixtiyor yo'lda ketayotganda ixtiyorsizlik turib, bir itimi yo mushukni bosib ketib vijdon azobida yashayotgan insonlar qancha. Nega? Buni qalbida iymoni bor, buni qalbida xudosi bor. Ertaga bu qilayotgan ishimiz bizlarni yo jannatga yoki jahannamga ro'para qilishligini esdan chiqarmaylik azizlar.